Ondan sonra yeni bir hikaye kettik. Yeni hikaye 3 burcak muhabbet. Birinci kısım. Ben Şimal Şinjan'da naiti bayaşat ayılda naiti közü qarılıb ədvalık çoğun boğan bir kız. Ali mektep hayatımda ben nait yaxşı okudum, yaxşı mekteplerde okudum. Hem iqtisodiyatdan ben hayatımda bir qiyinchilik tatib baxmagan desem mi bo'ladi. Çünkü ben ismini bilsem dadam shundoq cho'ng so'ragandi. Bizning ailemizning iqtisod alaydi yaxshi. Hech kimning uylarida telefon yo'q vaqtlarda bizning uyda telefon, rangli televizorlar batdi. Shuningga bizning atrofimizdagi har qanday bir odam bizga bizning turmushimizni shunday havas qiladi. Hatta mush qo'l telefonlari umumlashmagan kichik vaqtimizda telefonni shouji emas dagada deb ataydigan vaqtda mening dadamning qo'lida shunday dagada telefonlar batdi. Shuningga men ko'nglimda o'ylaydiganim, men cho'ng bo'lsam-mu iqtisod jihatdan mening cho'qim ashtaq bir ehtiyojimni qandira oladigan, dadamga o'xshash pul topa oladigan ashundoq odam topman deb o'ylaydim. Shuning oliy maktab, mayli o'rta maktab, mayli oliy maktablarda bo'lsin, men undaq bir yigitninki, men uduli kelib qo'ygan talablariga unumadim, ham tuzuk mujurib baxmadim. Mening ko'nglimdagi o'taq otliq shaxs odamni men uchratmadim-da. Shu bilan maktablarni bitirib biz shunday yaxshi idora organ o'rlashgan bo'ldim. Ammo mening ko'nglimda aman bir kun mush dadamning igiligiga varis qilma, men shunday bir savdo qilman deb o'ylaydim. Shuningga bu idoralarda bu bakal uzoq ishlash o'ylashib ketmadim. Mush oliy maktab o'qiyotgan vaqtlarimda men shunday grim top setish bozorlariga berib grimlarni olib borib saboqdoshlarimga setib, anadan keyin telefon bozorlaridan ikkinchi qo'l telefonlarni azon ilib, uning yana bir 50-60 qo'y pullarni chaplab maktabga borib telefonlarni setib, shunday pul tepishni yaxshi ko'rardim. Men o'zim bekor o'tirishni xohlamayman. Mushu o'rtaga yerimdan bir siqim topini olsam ilib qo'yib ketadigan, shunday pul tepishni yaxshi ko'rgan men shunday bir iqtisod kalisibat uchun. Shuning bilan shunday o'zimning ko'nglimdagi iqtisod yaxshi odamni topman deb yurib, oxiri men shu oliy maktabdan bitirib xizmatlarimga o'rnashib bo'lgan vaqtida do'stlarimizdan biri o'ynag'ilib qolgan bir yerda ashtaq bir yigitni uchratib qoldim. Bu yigitning taqdir qilmajoydi ekan. U vaqtlarda qizlar ayrim, o'g'illar ayrim bir top jo'zlarni to'shib o'tirib, anadan keyin ashtaq tanslar tatib, usto'ynab ashtaq tunishib qolgan vaqtlar. Bu qizninki yeshi hamda chabudo shu bavu xo'kajimi, men bilan chabudo ekan. Undan keyin bu qizning to'y qilmagan vaqtidagi kishilar shu 2010 atrofidagi kishilar bo'lgan. Shu mezgillarda men shunday bir yigit bilan tanishib qoldim. O yigitninki biz sherdan taqqa vaqtimizda men sizni olib borib qo'yay deb shu chanturilish bilan mashinasiga qarsam mashinalarim shunday esilgan. Uning ustiga men attir chashgan balaga bek amraqdim. Attirmi naq men shunday yaxshi ko'rganligidek do'xtansiz bolalar chachilgan ishtaq bir attirga. Bu yigitning tunji qitta menga bergan ta'siri shunday yaxshi o'g'ashgan. Agar qo'g'lishib qolib qolsa yursam bo'lamdi nima deb o'yladim. Chunki mashinalarim men yaxshi ko'rgan cho'ng payizdagi mashinalarda. Shunda u kuni bek cho'nqur tushunib ketmadik, faqat ismlarimizni, uylarimizning narligimizni dagay so'rashib olgandan keyin bu yigit meni uyga olib borib qo'ydi. Anadan keyin bu vaqtda telefonlarda aloqaga vaqtlar, telefonda qilib undidarlar borliq ekanmigan. Aytsa nima ish qilmay deb ishni oldiga chiqsam, meni qibala turdi. Hayron qoldim, ajab degan gapsiz qo'y desam, menga telefonda telefon qilib ish qilib qo'y degan gapdan demida, idorangiz nada, nechida ish qilarsiz degan gaplarni tuni yo'lda kelgichi deyishgan. Shunda xushib ketdim, ko'rib turgan xo'shaligimni chandurmadim. Anadan keyin chiqsam, siq shu chaqlardagi ataylik noshliqlarni hashtagda qilib qulunga tutqizib qo'ydilar. İdarangizga kirib yersiz deb. Bu bana ham tunji qitim qilmoq bergan ta'sir shunday yaxshi bo'ldimi? Shu bilan mening ko'nglimdagi loyiha o'xshaydi bu degan narsa qalam keldi. Anadan keyin bir necha kun o'tgandan keyin bu bolalar telefonlar aloqalashib turdik, lekin arliqdan mening xizmatim aldirash degani barni qilib ko'rish kerak bo'lmoqda. Haftalikqa kelganda bu bola do'stlaringiz deb chiqsiz, men sen bir tomoq chaqiray dedi. Degan siz do'stlaringiz chaqiramsiz ham yo'q, men yolg'iz endi chiqqandan keyin sen bir mehmon qilib qo'y degan deb bo'ldi deb men bu ish do'stimni chaqirdim. Shunday yaxshi tomoqxonaga kirib tomoq yegan bo'ldik. Qarsoq gap so'zlarmi joyida, unda tetiqsiz chaqchaqlarim yo'q. Shu bilan bu bola mening to'liq tasdiqimda o'tdi-da. Bu bola oraliqda meni 1 yildak shunchalik yaxshi qo'qlashdi, idoralarimga olib borib akilib, Eid bayramlarda jinchilarni kam qilmay degandek. Shunday qilib 1 yildan oshgan vaqtida biz rasmiy to'y qilamiz deb turib, anadan keyin munosabatimizni muqimlashtirib, men uydagilar dedim, bu bolam uydagilar dedi. Ammo uydagilar dasturxonga kirgandek cho'ng ishga ketishlar bo'lmadi. Ammo men bu bolaning uylariga berib kelib, bu bolam bizning uylarimizga kirib chiqib, shunday qilib biz uch-qash qarorlashdik-da. Biz men to'y ishimizga yetib qolgan, quramizga yetib bo'lgan vaqt bo'lgan ekan. Anadan keyin bu bola dadam bilan shunday qilib uzun yaxshi paranchalaydi. Chunki bu balamın soğudu qilgan balki. Mening dadamni dedimmi kichigimdan so'g'di qiladi deb. Nurg'un jihatdan fikr almashtirsa, dadam bilan bir gapi bir yan chiqqan keyin dadamni bek yoqtirdi bu balni. Bir so'g'dilar bo'lib qolsa, so'g'd to'g'riq paranchilik ishlar bo'lib qolsa,
bu balmı mesat algan şapqası dadamız deydi. Bu balının ailesi Sodigar ailesiga. Dadam mı işte bir tapşırılgan, bicirilgan şurup qalsa, muşu bala telefon qilib aloqalash başta tapşırılgan bo'ldi da bu arlıqda. İkimiz shunchalik bek yaxshi yurdik. Andan keyin bu balamda arlıqlarda jiroq bir yerlarga ketib qolib qalsa, sodi qilganga, meni yaqin og'ayniga tapshirib qo'yatdi-chu. Jiroqlarni yaqin qilib bergan, yo'q narsani boqib bergan, meni o'rnimda oldin xabar olib qo'ygan. Men yo'q bir yerlarga talmurib qolmasin, boshqa bolalar qo'g'ishilgan bir fursatlar bo'lib qolmasin deb başta qo'lqiga taplab qo'ydi. Shu bilan men jiroq yerlarga borgan mashina shitilga aqtirib bo'lib qolsa, mushpaning og'ayniga telefon qilib olib kelib degandek ashta qiladi-chu. Bu ishkisi hamda kichikdan bildi cho'g'a og'inlarga, andan keyin bularning otalarimiz jiroq urug' tuqqan kelgan. Hatta bular o'tirgan shovchilarimi bir ashtaq bir qo'rida cho'g'gan, bir maktabda o'qigan, cho'ng'ilibmi bildi so'di qilgan ashtaq og'inskanda bu. Biz shunday yaxshi yurdik. Bu balmi men ko'zim qaraydi. Bu baldan nuqson topolmayman. Chunki iqtisod jihatdan mening qattiqligi bir hatta uyimdagilarning qo'li qaraydigan, maoshlarim qartib qo'yadigan ish yo'q. Har bir ko'rsak o'chaqdagi naq pul xashilgan avtobus bo'lgankin qo'limga loq pul tutqizib ashtaq bir qo'g'lashda. Biz yurib 1 yildan ortiq vaqt o'tganda andan keyin cheklangan bir mevalarni yeb qo'ydik biz. Aslazam tushunala. Chunki biz bek yaxshi yurdik emasmi? Vaqtni uzrab ketdi. Ortiq tushukcha talablarni qo'ymagankin bu balni men bek ishondim. Ammo hamini biz to'y qilgan bo'lgankin deb o'zimning mukallasini o'tkazib ashtaq qilib qo'ygan vaqtida biz shu chaqda ishkirga berib ashtaq sayohat qilib keladi deb shu joyda biz hamda cheklangan mevani yeb qaytib keldik. Shundan keyin bizning aramizda ham yiqilib ketdimi? Bir-birimizni ko'msak chidashmaydigan, hatto bir vaqt tomoqdan bir-birimiz kam bo'lsak bo'lmaydigan ashtaq ahvolga yetdik. Bu balaning kamda so'dlariga muqim bo'lib qig'ichilik orliqda bu bala odatda hamda o'zining deyishicha mundaq mening bino uylarda muttaqim yo'q. Bu bir dojlarni setib mening sen bilan to'y qilsam ashtaq bir uylarga akirgim bor. Andan keyin to'ylarimizdimi, ama o'zim so'diq vatgandan keyin ashtaq cho'ng haqning og'zida qog'dik bir to'y qilgim bor deb ashta dedi. Bo'ldi dedik. Ko'nglimizdagilik dojlarni setib olg'achik orliqda to'yga bek oldirib ketmadik-da. Chunki bizlar nayt yaxshi yurotgan tursak bu bir mazgilda. Shu bilan bu bir mezgil uningmi shu taraflarga berib qilgan so'dlari bo'lib qolsa, to'li 2 oyda bir 3 oyda bir qaytib kelgan bo'ldi. Ko'rishgan vaqtlarimiz uzrab ketdi-da. Men bu jarayonda ham rasmiy xizmatdan to'xtab, ayol bo'lishga bir o'zimning so'damni o'zim qilganga, ideyajatni tayyorlikda to'liq tayyorlanib bo'lib, idoradan rasmiy istifa so'radim. O mezgillarda undidar so'dlariga yangidan barliq kelgan, undidar so'd qilganlarni tozjiq emas vaqtda bo'lg'ashqa, xizmatdan to'xtablam, mush ayollarning teri asrash buyumlarini ashtaq tutdim-da. Ayollarning qimmat kiyim-kechaklar bo'lsa ishkirlarga berib, yo'llab chambaraklarga mening so'dam shunchalik yaxshi bo'lib ketdi. O'zimga pul topadigan dedim-ku, bek ishonchim bor, kichikimda men iqtisod yana bek yo'qurdi deb. Bu bola to'yning tayyorligiga pul topman deb davlat sirtiga chiqib, so'dlarni qilib yana qaytib kelib yurdi. Men ishkirlarga berib kelib, mollarni chambaraklarimga yo'llab yana ashtaq ishkilimiz ikki tarafdan shunday yaxshi pul tepib, munosabatlarimiz shunchalik yaxshi, bir-birimizning ko'ziga qarab shunchalik voydab ashtaq yurdik-da. Hammasi ish qilib bizni ko'rganlarcha bir xil shem o'qiladi bizga. Shunda qavas qilib, ajab yaxshi yurdinglar. Ajab bir oilalarning iqtisod sharoitlarimi ashtaq tang ayildiki, so'lgalar o'chaqlar bolalarni bek o'qitib qilib ketmaydi-ku. Bu bola ashtaq ishkilar oliy maktab o'qib kelgan bo'lgan-ku. Bir-birimizga shunda oltin uzuk, yoqut ko'z qo'ygandek yarashdinglar deb ashtaq hammadan avaz qiladi-chu. Men o'zimning turmushimda o'zim bek rozdim. Endi bu bola bilan to'y qilib qolsaqmi, mening ko'nglimdagidek loyiq bo'lganlik uchun men cho'qqim bek baxtli bo'lib ketaman deb ashtaq o'ylaydim. Ham bu balig'imni bek ishlatdim. Hatta biloltasa qilqi telefonlarimizdan bir-birimizdan yushirdigan undaq ishlarm yo'q. Oldimizga uçqaşqar tashlab qo'yib, o'cha telefonni tekshirgan nimbalaysa shunaqa uchirib bor, andan keyin telefon xotirasi bor. Unda narsa bo'lgandan keyin bir-birimizdan yushirib ketgan ishlarm yo'q. Bek ishib ketsa telefonlar deyilib bir-birimizning zipay qilib bunda tatilgan mod bo'lgan vaqtlar, shoshan to'si bor telefonlar deb o'sha deyishadi-ku. Alma telefonlar chiqdi, so'd qilib qaytib kelgach araliqda men alma telefonni olay degandim desam, sen ammo men bag'anni olib beray deb shu telefonni men o'zimga olg'izmay, bu bola shu yangi chiqqan alma telefonlarni olib berib, shunchalik xushal ketib qolgandik-da. Andan keyin shunday yaxshi bir ketib qolgan shu kristaldek bir muhabbatga tassida des ketdi.